O'zingizga bo'lgan bahoni qanday oshirish kerak? Javob ham shu gapning ichida. O'zingni bahola. Lekin biz o'zimizni o'zimiz baholamaymiz. Shunga ko'ra boshqalarni biz haqimizda fikrlarini to'g'ri deb qabul qilamiz. Nega boshqalarning fikri biz uchun juda zarur? Chunki biz ijtimoiy odamlarmiz. Bizni uzoq o'tmishdagi ota-bobolarimiz esa atrofdagi insonlar bilan juda ham bog'liq bo'lgan. Noto'g'ri bajarding, noto'g'ri gapirding. Ularni shu kabi ayblari uchun o'z qabilalaridan ham haydashgan. Boshqacha qilib aytganda, bizni psixologiyamiz shunday tuzilganki, jamoatdagi insonlarning fikri biz uchun jismoniy omon qolish degani. Evolyutsiya nuqtai nazaridan o'zini baholash uncha samara bermaydi va biz har doim boshqalarning fikri bilan o'zimizni baholaymiz. O'ziga nisbatan past baho bu unchalik ham ko'zga ko'rinmaslik va shu bilan birga o'z hayotini saqlab qolish degani. Ko'p insonlar o'zlariga shuni shior qilib olgan. Shuning uchun o'ziga bo'lgan bahoni ko'tarish juda ham qiyin. Million yildan beri rivojlangan bu jarayonda xuddi siz o'zingiz bilan o'zingiz jang qilayotgandek. Shuning uchun o'zini baholash borasida maslahatlarda shunday deyishadi. Sen o'zingni yaxshi baholamoqchimisan? Bu oson. Shunday qilgin, boshqalar seni yaxshi baholasin. O'z qomatingni to'g'irla, ko'p pul topishni boshla, chiroyli kiyin va hokazo. Lekin boshqa yo'llari ham bor. Bizni o'zimizga bo'lgan bahoimiz bolaligimizda shakllanadi. Ayniqsa, barcha narsani qiziqish bilan o'rganayotgan paytimizda, masalan, rasm chizishni o'rganayotganimizda, agarda ota-onalarimiz yoki sinfdoshlarimiz rasm ustidan kulishsa, bizda biron bir yangi rasm chizgani ham xohish qolmaydi va yangi harakatlar qilishni ham xohlamaymiz. Agarda sizni rasm chizishda, biron bir sport bilan shug'ullanishda, she'r yozishda yoki qumdan chiroyli uy qurganingizda sizni biron kim qo'llab-quvvatlamasa, 1-2 yildan keyin biron yangi narsa qilgani urinib ham ko'rmaysiz. Bunga xohish ham qolmaydi. Ichki ovoz shunday deydi: "Yo'q do'stim, sen yaxshisi hech narsa qilma. Bo'lmasam atrofdagilar seni qanchalar notavon ekanligini bilib qoladi." Va sen ular orasida obro'yingni yo'qotasan. Bu ular orasida juda muhim. Bunday odamlar qancha ko'p bo'lsa, o'zingizga bo'lgan baho ham shuncha past bo'ladi. O'ziga past baho beradigan insonlar birinchi qadam qo'ygani qo'rqadilar. Axir bu atrofdagilar tomonidan noto'g'ri qabul qilinishi mumkin. Keyinchalik bu tuyg'ular chuqurlasha boshlaydi. Ana undan keyin sizga tashqi ko'rinishingiz ham yoqmaydi. Ovozingiz yoqmaydi, hatto o'z kiyimlaringiz ham yoqmaydi. Boshqacha qilib aytganda, o'ziga past baho beradigan inson xato qilmaslikka harakat qiladi. U hamma ishda o'zini yomon deb biladi va bu ong ostiga o'rnashib qolgan va hech nimaga urinib ko'rmaydi. Bu tuyg'ular unga avtomatik tarzda keladi va uni harakatsiz qoldiradi. Yaxshi xabar shundaki, biz ong ostimizni qanday o'rgatgan bo'lsak, uni qayta o'rgatishimiz mumkin. Xo'sh, o'ziga bo'lgan bahoni oshirish yo'lida bizda 4 qadam bor. Birinchidan, o'z hayotingizni eslang. Birinchi mag'lubiyat, birinchi noto'g'ri ko'rinishlar, birinchi xato uchun ota-onalarning so'kishlarini eslang. Bolalik chog'larini eslang, siz yashirib yurgan xotiralarni eslang. Bilaman, bu his tuyg'ulardan qochib yurgansiz. Keyin esa anglab yeting, qaysi bo'lib o'tgan voqealar sizga hozir harakat qilish uchun to'sqinlik qilmoqda. Ikkinchidan, atrofingizdagi odamlarni tanlashni o'rganing va o'zini hurmat qiladigan, o'ziga ishongan insonlar bilan ko'proq gaplashing. Unda insonlarni o'ziga bo'lgan bahosi baland bo'ladi. Afsuski, oramizda o'ziga bo'lgan bahosi past insonlar ham juda ko'p. Unda insonlar o'z baholarini ko'tarish uchun atrofdagi insonlarni xo'rlashadi va shu qatorda sizni ham. Bu avtomatik tarzda ong ostidan boshqariladi va o'zini himoyalash vazifasini bajaradi. Agarda siz biznes boshlasangiz, sizni tanishingiz ming marotaba "Sen biznesda hech nima bilmaysan" deb aytadi. Siz atrofingizni o'z ishini sevadigan insonlar bilan to'ldiring. Uchinchidan, biron yangilik qiling. Agarda sizda o'zingizga nisbatan past baho bo'lsa, siz o'z kuchingizni bilmoqchi bo'lsangiz, og'ir tosh ko'tarishga to'g'ri keladi. Kuch hammada bor, lekin buni ko'p odamlar bilmaydi. Siz qancha ko'p narsani sinab ko'rsangiz, siz o'zingizni ochilmagan qirralaringizni bilib olasiz va atrofingizdagi insonlarga ham siz nimaga qodirligingizni ko'rsatasiz. Va oxirgi 4-qadam.
boshqalarning fikriga e'tibor berishni to'xtating. Yo'q, ba'zan ularning tanqidlari to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin har doim ham ularga e'tibor berish noto'g'ri. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, buni o'z qadrli insonlaringizga ham ko'rsating va kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha.